Yoz bo'lsa ham qora rangdan kecha olmaydigan mijozlarimiz uchun navbatdagi ko'rinish. Qarang, bu штапель, maza qilib issiqda ham kiyib yurasiz. O'ta go'zal turadi. Bunga moslab ro'mollarimiz ham sotuvda bor, oyoq kiyimlarimiz ham bor. Moslab xarid qilsangiz bo'ladi. Oyoq kiyim Skecherslarni ham eng zo'rini olib kelib qo'ydik. Dubai House'ga kelganingizda, xullas, ishingiz bitadi. Bizada ko'ylaklar, eng arzon ko'ylagimiz, Nazira, 369 mingdan boshlanib, bu yog'i 1,5 milliongacha. 1 800 000ga ko'ylak yo'q bizda. 1,5 million, a, yo bormi? Ha, 1 800 000ligi ham bor ekan. Ona qirolichalar, sizlar uchun ham liboslarimiz bor ekan, kelaverasizlar. Bunaqasi faqatgina Dubai House'dan. Ustimdagi ko'ylagimni размер ini aytib ketay. Ustimdagi ko'ylakni reklamasi qolib ketib qoldi hamma narsani gapirib. 42dan 48gacha размер larimiz bor. Boshqa расцветка larni bemalol buyurtma qilsangiz bo'ladi. Mana. Juda go'zal.